Salom muxlislar. Ushbu video taksi muvaffaqiyatidan keyin film yulduzi Sami Naserining hayoti qanday kechganligi haqida. Sami Naseri komediya, sarguzasht elementlarini o'zida mujassam qilgan Fransiyaning taksi filmidagi Daniel roli bilan yaxshi tanilgan. Taksining birinchi qismi 1998-yilda suratga olingan bo'lib, u vaqtda aktyor 37 yoshda bo'lgan. Quyida Sami'ning hayoti bilan bog'liq bo'lgan muhim ma'lumotlar haqida bo'lishamiz. Bo'lajak aktyor 16 yoshida maktabni tashlab, ishlashga kirishgan. Uzoq vaqt davomida sahnada o'zini topishga harakat qilgan Sami, ilk bor 1995-yilda rejissyor Tom Jillning Jannat filmida rol ijro qilgan. Keyin esa Luke Bessonning mashhur Leon filmida shlem kiygan politsiyachilardan birining rolini gavdalantirgan. 2006-yilda suratga olingan Patriotlar filmidagi Yassir roli uchun eng yaxshi erkak aktyor deb topiladi. 2000-yildan boshlab aktyor hayotida turli o'zgarishlar yuz bera boshlaydi. 2003-yilda mast holda mashina haydagan Sami haydovchi bilan mushlashgani sabab 6000 yevro jarima to'lab, 3 yilga haydovchilik guvohnomasidan ayriladi. 2005-yilda Von Dutch firmasi stilistini kaltaklagani sabab 2 oyga ozodlikdan mahrum qilinadi. 2008-yilda haydovchilik guvohnomasidan ayrilganiga qaramasdan mashina haydab, politsiya xodimini urib yuboradi va oqibatda 7500 yevro jarima to'lab, 6 oy ozodlikdan mahrum qilinadi va alkogoldan qutulish uchun davolovchi kurslarga yozilishga majbur bo'ladi. Bundan tashqari 2018-yilda Moskvadagi karaoke barlaridan birida Belarus fuqarolari bilan mushlashib, yana bir marta politsiyaga tushadi. Bu kabi voqealar uning karyerasiga ham ta'sir o'tkazmay qolmaydi.